Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni kuzatayotganlar, bizga ishongan va ishonmaganlar, barchalaringizni boringlarga shukr. Do'stlar, bugun juda quvonchli kun. Hozir Ohangarondamiz. Ohangaronda xudo xohlasa mana amfiteatr oldida turibmiz. Nima uchun bugun to'y desak ham bo'ladi. Beverly Believer'da Ohangaronning o'zida naqd 3 ta avtobus o'z egasiga topshiriladi. Va albatta bulardan Botir Omonovich, Usmonova Nargizaxon va qolaversa Platina komanda lideri 2-chi avtobonus egasi bo'ldilar. Xolida Sodiqovani chin qalbimdan tabriklayman. Mana shu mashinalar do'stlar, bugun 1000 kishilik tadbir bo'ldi. Bundan ro'parosa 2 yil oldin mana shu amfiteatrda biz reja qiluvdik. Xudo xohlasa Xolida opa bronza ham emasdilar o'sha payt. Xudo xohlasa Xolida opa albatta mana shu amfiteatrda platina bo'lganingizda taqdirlaymiz dedik. Mana do'stlar, shu kun keldi. Marhamat, tomosha qilishingiz mumkin. Hammaga nasib qilsin.